Salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Jivan kanali. Bugun sizlarga Pubg Mobile o'yinidagi omadli bir loyiha haqidagi hikoyani gapirib beraman. Kanal introsidan so'ng hikoyani boshlaymiz. Yo'q, qoraman. Hali ko'ramiz. Voy. Voy belim. Voy dot. Uf, ya bismillahirrahmanirrahim. Voy. Uf, voy boshim. Sekin asta ustalikni. Voy, men tirikman. Yeah. Watch out. Qochasan, ha? Xo'sh, mana endi mendan ko'radiganingni ko'rasan. Taslimman. Xo'sh, o'limga tayyorlanaman. Kalima. U kim bo'ldi yana? Voy, qoch, qol. Nishangoling. Ana endi zo'r bo'ladi. Hoy. Yana nima? Ularchi, kallangni sapchadek uzib tashlaydi. Alvida. Yo'q, unaqa qilma.
No. Sova. Ana dostlar, barchasi o'ldi. Endi sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar. Video yoqqan bo'lsa, obuna bo'ling, like bosing, kommentariya qoldiring. Xayr do'stlar.